Dasturimizning xorij xabarlari bilan davom etamiz. AQShlik mutaxassislar quyosh taftini qaytarish maqsadida yo'llarini sovuq ranglarga bo'yashni taklif qilmoqda. Los-Anjelesdagi ayrim ko'chalar issiqlikni qaytaruvchi yorqin kulrangga bo'yaldi. Hozirda bu yerdagi harorat oddiy asfalt ko'chalaridagidan 5 daraja salqinroq. Qatarda esa rangli gamma yaratildi. Buning uchun Doha shahri tajriba sifatida tanlab olindi. Daraxtlar yo'qligi sabab bu yerdagi harorat tez-tez 50 darajadan yuqoriga ko'tarilib turadi. Isqlik qaytaruvchi maxsus o'rnatilgan 1 mm qalinlikdagi ko'k qoplama va keramik mikrosfera infraqizil nurlarni qaytarishga xizmat qilmoqda. AQShning Colorado shtatidagi trassada 170 haydovchi bir vaqtda burnout, ya'ni mashina g'ildiraklarini bir joyda aylantirishni amalga oshirishdi. Bunda mashina shinalarida ishqalanishdan qizib tutay boshladi va bir necha lahzalardan keyin trassa quyuq tutun bilan qoplangan. Ushbu urinish yangi jahon rekordini o'rnatdi. Eslatib o'tamiz, avvalgi rekord yanvar oyida bo'lib o'tgandi va unda 126 ta avtomashina qatnashgan edi. Braziliya Milliy kosmik tadqiqotlar instituti Amazon ko'rmonlarida yil boshidan beri rekord darajadagi tabiiy yong'inlarni qayd etdi. Institut ma'lumotiga ko'ra, yil boshidan hozirgacha 73 ming yong'in qayd etilgan. Bu ko'rsatkich bir necha yil oldin esa deyarli 2 barobar kam bo'lgandi. Hozirda mamlakatning bir necha shahrini tutun qoplagan, hattoki 3000 km uzoqlikdagi San-Paulo shahriga ham yong'in yetib bordi. Natijada elektr energiyasi bo'yicha katta uzilishlar kuzatilgan. Yong'in qamrovining oshishi mamlakat prezidenti Jair Bolsonaro'ning o'rmon kesuvchilarni rag'batlantiruvchi siyosati bilan bog'liq deb taxmin qilinmoqda.